Dog'istonda sodir etilgan terakt ortidan tortishuvlar boshlanib ketdi. Checheniston yetakchisi Dog'istonda sodir etilgan teraktning musulmonlarga aloqasi yo'qligi, islomda odam o'ldirishga chorlov yo'qligini aytdi. Salom do'stlar, Fastpay'da yangilik. Endi siz Fastpay orqali Rossiyadan O'zbekistonga gaz subsidiyalariga, internet provayderlarga, Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazishingiz mumkin. Va hattoki arzon narxlarda aviabilet sotib olishingiz mumkin. Fastpay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Yaqinlaringizni xursand qiling. Va safaringiz xayrli bo'lsin. Rossiya Tergov qo'mitasi raisi Aleksandr Bastrikin Peterburg huquqiy forumida chiqish qilar ekan, ko'plab shov-shuvli bayonotlar bilan yodda qolganda. Rossiya bosh tergovchisi xususan o'lim jazosini tiklash, mamlakatda niqob taqib yurishni taqiqlash kabi takliflar bildirildi. Bastrikin terakt sodir etgan odamlarni ko'pi bilan bir umrlik qamoqqa hukm qilinishi, bunday insonlar umri davomida qamoqxonada kuniga 3 mahal ovqatlanishi, 2 soat sayr qilishi, bu esa to'g'ri emasligini aytganda. Bastrikin so'zi davomida Rossiya davlati dumasi bunday holatlarga chora ko'rish kerakligini, masalan, ayollarni niqob taqib yurishini taqiqlash kerakligini aytgan. Dog'istonda kim terakt sodir etdi? Islomistlar. Rostovdagi qamoqxonadachi? Terrorchi islomistlar. Davlat dumasi bunday hodisalarga reaksiya bildirishi kerak. Siz aytayotgan narsani taqiqlash haqida duma qonun chiqarishi kerak. Buni niqobni kiyish ba'zi musulmon davlatlarda ham taqiqlangan. Lekin bizda ruxsat etilgan. Nega? Bu savolga javob bera olmayman, chunki qonunchi emasman. Lekin sizning fikringizga qo'shilaman. Tezda hammasini taqiqlash kerak degan Bastrikin niqob haqidagi savolga javoban. Checheniston Respublikasi rahbari Ramzan Qodirov rossiyalik tergovchining gaplariga munosabat bildirib, bunday bayonotlar berishda ehtiyot bo'lish kerakligini ta'kidladi. Aleksandr Bastrikin Rostov va Dog'istondagi teraktni eslab, ularni ijrochilari terrorchi islomistlar deb atadi. Aleksandr Ivanovichga bunday bayonotlardan nihoyat ehtiyot bo'lish kerak degan bo'lardim. Ko'p marta aytganman. Yana takrorlayman. Musulmonlar hech qachon terakt sodir qilmagan va qilishmaydi ham. Umid qilaman, Aleksandr Vasrikin bundan keyin islomni terror bilan tenglashtirmaydi. Hech bir dinda begunoh odamlarni o'ldirish va ommaviy qirg'in uyushtirishga chorlov yo'q. Dinni o'zini istagancha ataydigan fanatiklar va shaytonlar bilan adashtirish kerak emas. Ularning qiladiganlari hech bir muqaddas kitobga, Injilga ham, Qur'onga ham, Tavrotga ham to'g'ri kelmaydi. Aleksandr Vasrikin darajasidagi yuqori martabali mulozim bunday bayonotlar berishni o'ziga ep ko'rsa, mamlakat ijtimoiy-siyosiy hayotida uning ta'siri katta bo'ladi. Deb yozdi Qodirov o'z kanalida.